Poytaxtimizning Mirobod tumani soat tungi 22:50 markaziy ko'chalardan birida bir guruh fuqarolar o'rtasida o'zaro kelishmovchilik yuz beradi. Vaziyat tobora keskinlashib, katta janjalga aylanib borardi. Agarda o'zaro tortishayotgan fuqarolar vaqtida ajratilmasa, holat yanada og'irlashib ketishi mumkin edi. Shu vaqtda yon atrofdagi ovqatlanish shoxobchalaridan birining sotuvchisi vaziyatni to'g'ri anglab o'rnatilgan tashvish tugmasini bosadi. Tashvish tugmasi bosilgan zahoti oradan 2 daqiqa o'tar o'tmas qo'riqlash xizmati xodimlari voqea joyiga yetib keladilar hamda vaziyatni nazoratga oldilar. Hodisa ishtirokchilari jamiyatda yurish-turish qoidalarini mensimay, jamoat tartibini buzganligi hamda ayrimlari yonida o'tkir tig'li pichoq olib yurganligi yuzasidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Voqea joyiga kelganimizda 10 nafardan ziyod fuqarolar o'zaro kelishmovchilik oqibatida janjal yuzaga kelgan va tashvish tugmalari bosilishi natijasida jinoyatni oldi olindi. Mazkur holat yuzasidan jami 11 nafar fuqaroga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, Mirobod tumani jinoyat ishlari bo'yicha sudiga yuborilib, qonun tartibida ularga nisbatan chora ko'rildi. Hozirda ushbu voqea yuz bergan joylarda qo'shimcha kameralar qo'yib, qo'shimcha naryadlar xizmatlarini tashkil qildik va o'z nazoratimizga oldik. O'zingiz guvoh bo'lganingizdek, fuqarolarning mas'uliyati, xodimlarning tezkorligi sababli sodir etilishi mumkin bo'lgan og'ir oqibatli jinoyatning oldi olindi. Mazkur tizim mahallalarda xavfsiz muhitni yaratish, jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish va huquq-tartibot organlarining tezkorligini oshirishga xizmat qilmoqda.